Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Guruhimizda ishtirokchilik qilib, ushbu qurilayotgan Baytullohni, masjidni obodligi yo'lida qo'lingizdagi mol davlatdan zarra misqolchalik Alloh yo'lida infoq qilishingiz uchun eng avvalo ana shu zarrani Alloh yo'lida qalbingizdan chiqara olishingiz kerak. Ko'p ihson qilish yoki Allohni baytini obod qilish faqat pulu bor boylarga xos ish emas. Eng avvalo berayotgan ihsoningizni Allohning baytini obodligi uchun emas, balki Alloh taologa qarzi hasana qilib berayotganingiz haqiqatini anglab yetsangiz, Alloh yo'lida berayotgan ihsoningiz qancha ko'p bo'lmasin, Alloh taolo ana shu bergan ihsoningizga, qilayotgan qarzi hasaningizga beradigan mukofoti, rahmati, mag'firati, afvi siz qilayotgan ihson oldida qanchalik ko'pligini va siz qilayotgan ihson uning rahmati, mag'firati, afvi oldida qanchalik oz ekanligini his eta olasiz. Boylik molning ko'pligida emas, haqiqiy boylik nafsning to'qligi va qalbning xotirjamligidadir. Alloh taolo qalblarimizni o'zini zikri va roziligini topish g'ami bilan to'ldirib, munavvar qilsin. So'zim yakunida ushbu masjidni qurilishi uchun tashkil etilgan hisob raqamlarga Alloh sizga bergan mol-u davlatni qalbingizdan chiqarib Alloh uchun ehson qilishni unutmang deb qolamiz. Alloh taolo barchalarimizni ushbu Baytullohni obodligi yo'lida qilayotgan ehsonlarimiz mislichalik jannatda nomimizdan qasrlar bunyod qilinmoqligini muvaffaq aylasin. Jannatda kimlarga uy quriladi? Zuho namozini ado etuvchilarga Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Kimki 12 rakat zuho namozini o'qisa, Alloh taolo unga jannatda bir uy barpo qiladi." Imom Termiziy, Imom Ibn Moja, Imom Bayhaqiy rivoyati. Masjid quruvchilarga Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Kim Alloh rizoligini istab masjid bino qilsa, Alloh uning uchun jannatda bir uy barpo etadi." Imom Ahmad, Bazzar rivoyati. Ikhlos surasini o'quvchilarga Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Kim Qul huvallohu ahadni 10 marotaba o'qisa, jannatda u kishi uchun bir qasr bino qilinadi", dedilar. Imom Darimiy rivoyati. Taroveh namozini ado etuvchilarga Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Kimki taroveh namozini ado etsa, Alloh taolo jannatda unga nurdan uy barpo etadi", dedilar. Sabr qiluvchilarga Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Agar bir insonning yosh bolasi vafot etsa, Alloh taolo farishtalarga aytadi: bandamning go'dagini, jonini oldinglarmi?" Ular: "Ha", deb javob beradilar. "Uning qalbining mevasini qabz qildinglarmi?" deb so'raydi. Ular: "Ha", deb javob beradilar. "Bandam nima dedi?" deb so'raydi. Ular: "U senga hamd aytdi va albatta biz Allohning ixtiyoridamiz va albatta biz uning huzuriga qaytguvchilarmiz", dedi, deb javob beradilar. Shunda Alloh taolo farishtalarga: "Bandam uchun jannatda bir uy barpo etinglar va uni hamd uyi deb atanglar", deb buyuradi, dedilar. Xushfe'llarga Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Men xushfe'l insonga jannatning eng yuqorisidan uy berilishiga kafilman", dedilar. Imom Abu Dovud rivoyati. Yeah.
Aşırı bir amca gibi. Hazır bu. Neşte 1.200.000 lira. Aşırı da borç kolu oldu.